O'zbekiston endi jahon chempionatiga chiqqanda urush ham boshlanadi. Yuvsang toza bo'ladi, nimaga charchoqlar kir bo'lib ketar ekan? 6 millik shashlikda haqiqatan ham eshak go'shti bormi? Bekor yurguncha Ramazon aytsammikin? Ha, yo'q, yo'q, bo'lmaydi. Nyutonni boshiga olma tushmaganda tortish kuchini bilmay o'tamiz. Super kelaylar, o'zini idishiga yopishib qolmas. Videolarim endi topga chiqqanda odamlar faqat urushni ko'ryapti. Nimaga videolarim million ko'rilyapti, lekin hech kim подписка bosmayapti? Nimaga ona tili o'qituvchisi bo'lish uchun matematikani o'rganish kerak? Nimaga ajrashgansan desa, xotinim mani urardi deydi. Man kaltaganman. Nima? Qo'llarim ko'kartirib tashlardi. Ayol, erkaklar uryapsizlarmi hozir? Tasvadi uylansam, dehqonchilik bilan shug'ullanaman deydi. Hozir nima ish qilasan desa, uy bekasiman deydi. Biz uy bekasiman hozir. Uy bekasi? Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Uy bekasi ayol bo'ladi, bola. Erkak kishi uy bekasi bo'lgan birinchi marta eshitdim. Pulini beramiz. Nima iltimos bor desa, ikkalamiz tushgan rasmimizni tashlab ketsa, bitta klip qilib qo'ya olmaysizmi mabodo deb.